Mavzudan uzoqlaşmaymiz. Viloyatimizda jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash maqsadida xavfsiz tun profilaktika tadbiri bo'lib o'tdi. Xavfsiz tun profilaktik tadbirida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya hamda mahalla fuqarolar yig'inining raislari ishtirok etdi. Unda so'z olgan ichki ishlar vaziri o'rinbosari yurtimizda sodir bo'layotgan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda eng avvalo mahallalarda tizimli ish tashkil etish, ertamiz egalari bo'lgan yoshlarda vatanparvarlik tuyg'usini yanada mustahkamlash kerakligini aytib o'tdi. Shundan so'ng Andijon shahrida tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashda barcha rahbar va xodimlar o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashishi, xizmatni sifatli tashkil qilish, aholi bilan doimo yaxshi munosabatda bo'lish, eng muhimi xizmat intizomi hamda qonun qoidalariga qat'iy amal qilish kerakligini tushuntirib o'tdi. Tadbir davomida o'z xizmat vazifasiga sidqid bilan yondashgan bir guruh xodimlar Ichki ishlar vazirligining tashakkurnomasi bilan taqdirlandilar. Tadbir yakunida kerakli ko'rsatmalarni olgan xodimlar o'z xizmat vazifalariga kirishdilar.